dovud alayhissalomni bir o'g'illari o'lib qolgan ekan juda qattiq bezovta bo'libdilar o'sha o'g'illaridan o'lganidan keyin olloh kishiga vahiy qilgan ekan ey sen senga u bolangni fitna qilib berishim seni quvontiradimi senga salovat va rahmat qilib berishim seni xafa qiladimi qarang agar boyingiz o'lsa nima bo'ladi fitnadan qutuldiz o'zida ham o'ziga ham fitnadan qutuldi u bola ertaga katta bo'lsa qancha fitnalar kutayotgandi uni oldida hali olloh asasin kofir bo'lib ketarmidi u fitnalarni oldida hali u qutuldi o'sha fitnalardan iymonda ketdi mo'minni bolasi mo'min bo'lib o'tadi va sizga ham fitnadan qutuldingiz o'zizga ham shu bolani deb qancha fitnalarga kirishingiz mumkin edi bolam bolam deb ak yaxshi bo'ldiku sizga ham unga ham katta ollohni rahmatiga ertaga kutadi sizni jannatda inshaalloh shu sizni xafa qilami endi degan salovat va rahmat qilganim xafa qiladimi deyapti u salovat va rahmatda o'lsa farzandga ham otaga ham tirik qolsachi o'ziga ham farzandga ham va otaga ham fitna u u seni xafa qiladimi deyapti yoki xursand qiladimi ya'ni fitna bo'lsa xursand bo'lasanmi va rahmat bo'lsa xafa bo'lasanmii abdulloh holid abdullah l qosriyni bir o'g'li o'lib qoldi shunda xuta turib hammasi u kishiga ta'ziya bildirdi mullalar ya'ni bu holib abdulla qosriy amir bo'lgan o'g'li -ul o'lib qolgani uchun mullalar kelib hammasi taziya bildiryapti juda itnob bilan ta'ziya bildirishdi işte. ya'ni haligi balandparroz gaplar bilan hammasi endi o'zini ko'rsatganda shunda bir oddiy dehqon kelib ta'ziya bildirib aytgan gen. ekan dehqon deb o'sha paytlarda mahalliy xalqni aytishgan forsliklarni fermerlarini keyinchalik har qanday kambag'al bechoralar dehqon deb ishlatiladi xullas oddiy odam kelib aytdiki ey amir ey amir agar kechiktirayotgan sabringizni ertaroq qilishga va hozir <laughs> qilayotgan bezovtaligingizni sal kechiktirishga qodir bo'lsangiz shunday qiling shu yaxshisi degan ekan shunda amir <laughs> boshqa haligi mullalarni <laughs> birontasini gapiga qaramay mana shu odamni dehqonni gapini olgan ekan yuyurganniki emas buyurganniki degandek maqsad nima bu gapdan hozir sabr qilmayapti bu kishi o'g'li o'lganligiga bezovta bo'lyapti shuni sal kechiktirib turing deyapti kechiktirib turgan narsangiz esa sabrni sal ertaroqqa o'tkazing chunki baribir bir kun sabr qiladiku odam o'rganib qoladi to'g'rimi bolasi ulari otasi ulari kim o'zi ham odamni to'rt besh kun o'tib o'rganib qoladi sabr qiladi a o'sha kechiktirgan sabringizni sal ertaroqqa o'tkazing hozirgi o'lgan paytiga hammasi yaxshi bo'lib ketadi ajr olasiz eslash yig'i sig'i qilish qochib ketmaydi sal keyinga ham qoldiravering uni keyin ham qilaverasiz eslab yig'i sig' qilishlikni lekin hozir qilsangiz bu besabrlik bo'lib qoladi ajrdan mahrum bo'lasiz ana shu kechiktirgan narsangiz sabrni oldinga o'tkazing oldinga o'tkazgan bezuvtaligingizni kechiktiring degani umar ibn abdualiz lham bir o'g'li bo'lib uhl qoldi ba'zi birodarlar u kishiga shunda ta'ziya bildirib maktub yozdi umar ibn ib abuizn taziyasiga javob qaytarib aytgan ekanlar ammo ab odam bu qarang qarangan ammo bad maktubga javob qaytarib aytyaptiki bu ishni biz bo'lishini o'zi bilgandik shuning uchun ham bo'lgandan keyin hech uni inkor qilmadik vassalom degan ekan ya'ni meni juda bir dumalab qiynalib yotibdi deb o'ylama deyaptida o'g'li o'lganligiga bu ish iş, bo'lishini o'zi bilgandik degani o'lim haqligini hamma biladi bugun o'lmasa erta o'ladi yani bola ana shuning uchun bo'lgandan keyin hech undan ajablanmadik deyapti bo'ldida bo'ladi yani. degandiku Na, bu maydi yuruvdikmi yoki yo'q bo'ladi degandikmi bo'ladi bo'ldi hamma nimasidan ajablansan deyapti bunaqa odamlarni bugun odamlar bag'ritoshga chiqaradiyu odam o'lar ekan sen oddiy ajablanmay o'tirararkansan ha, deydi iymon bo'lsa odamdan shunaqa nima qilibdi odam o'lsa deydi ammo oxiratga iymoni yo'q odamlarda o'lim um, u um, unga um, yo'qotish ayriliq yana ibn abbos umar roziyallohu right? anhuni bir o'g'li o'lib qolganda u kishiga ta'ziya bildirib aytgan ekanlar <laughs> ajib bir ta'ziyat olloh sizga uni o'rnidan ivaz bersin sizdan unga ivaz bergandek ya'ni u bola ketdi endi hozir olloh huzuriga mana aytilingan bu dunyodagi onasidan yaxshi ienagalar kutib oladi endiuyuni undan yaxshi hayotga ketdi bu dunyodakidan olloh unga bu dunyodagi ota onasidan yaxshi evazni berdimi narigi dunyoda ha endi sizga ham xuddi shunday undan yaxshi evaz bersin olloh bu dunyoda undan yaxshi farzand bersin bersinya yani. abdulloh abbos roziyallohu anhu yana abdulloh jafarga ta'ziya bildirib aytgan ekanlar la al raziya bihi mizanak olloh bu musibatda ajrini yo'qotmasin sizga va yo'qotgan kishizdan o'rinbosarni ham yo'qotmasin va mezoningizni u bilan og'ir qilsin ya'ni jafar roziyallohu anhu shahid bo'lganlarida aytganlarda ehtimol buni musibatga ajrdi alloh mahrum qilmasin sizni va yo'qotgan odamingiz otaingizdan ya'ni xolaf o'rinbosar bersin va tarozingizni mezoningizni og'ir qilsin shu bilan sahm ibn abdul hamid aytadilar men yunus ibn ubaydni ko'rdim u kishiga amr ibn ubayt taziya bildirdi o'g'li o'lib qolganda aytgan ekanki otangiz sizni aslingiz edi o'g'lingiz sizni far'ingiz d kelib chiqqan shoha edi ya'ni va bir kishi asli ham ketgan bo'lsa far'i ham ketgan bo'lsa uni qolishi ham o'zi oz uni ya'ni tasavvur qiling bir daraxtni tomiri ham kesilgan bo'lsa shoxi ham kesilgan bo'lsa uzoqqa boradimi shu daraxt endi asli ham fari ham kezilgan degani shu tezda o'zi ham ketadi uni to'g'rimi o'sha shoxi tomiriga qo'shiladi borib ana shunga o'xshab aytyaptiki dadangiz o'libdi o'g'lingiz o'libdi tagigiz ham ketibdi pastiz ham ketibdi ya'ni tepangiz ham ketibdi aslingiz ham faringiz ham o'ziz ham yaqinda o'lib ketasiz xavotirlanmang deganda borasiz o'sha yo'qotgan odamlarinzni oldiga otangiz bolangizni oldiga umar ibn abduaziz aytadilar yaman ahli naqadar chiroyli ta'ziya bildiradi chunki yaman ahli ta'ziyasida aytar ekan la yahzunukumullohu yaftinukum ekanolloh sizlarni mazlun qilmasin va fitnalamasin taqvodorlarga bergan savobini bersin sizlarga va sizlarga salovat va rahmatlarini vojib qilsin deb duo qilar ekan ta'ziya bildirar ekan yamanilar bir ayol halifa mansurni abu abbos akasi o'lgan paytda unga taziya bildirgan ekan abbosiylar xalifalar bular biri o'lib ukasi qolganda unga ta'ziya bildiryapti aytgan ekanki alloh ajringni buyuk qilsin sizni da buyuk musibat yo'q aslida va olloh sizga bergan narsasida baraka bersin va sizga uning xilofatidan go'zal evaz yo'q nasihat qilib aytmoqchiki ayol hozir <laughs> abu abbos safoh bo'lib mansur <laughs> qoldi oldidan shuning uchun olloh senga endi ivoz bersin akangdan musibating katta deyaptida aytyaptiki ivoz berdi ham akang o'lib xalifalik senga qoldiku deyapti undan yaxshi ivoz bormi seni xalifaligingdan yaxshi evaz yo'q deyapti ya'ni bir narsani olsa olloh boshqasini beradi o'rniga <laughs> qirollarni ham ko'ryapsiz hozir o'lyapti o'g'li qolyapti o'rniga yetmish yil kutgan ekan u bechora malika elizabet o'ldi kecha o'g'li qoldi o'g'li qirol bo'lishni yetmish yildan beri kutayotgan ekan onasi o'lgandan keyin mana evaz o'rniga qirollik keldi yani unga mana shunaqa dunyo nimadir ketganda nimadir keladi kimdir to'yi kimdir motami bo'ladi